Boqijon Ubaydullayev O'zbekiston huquq-tartibot tizimining mard va sodiq kuchlaridan biri. U 1955-yil 10-noyabrda Namangan shahrida tug'ilgan. 1975-1977-yillar oralig'ida harbiy xizmatni o'tab, 1978-yilda Namangan viloyati IIBga qarashli Dan bo'linmasida yo'l-patrul xizmati inspektori sifatida xizmatni boshladi. Oddiy inspektordan boshlab u qonunni temir intizom bilan tatbiq etgan, tartibni shafqatsiz qat'iyat bilan tiklagan, jinoyatga murosa qilmagan xodim sifatida tanildi. Uning hayoti tinchlik va qonun uchun jang maydoniga aylangan edi. 1990-yillar oxirida yurtga eng katta xavf sifatida kirib kelgan diniy ekstremistik oqimlar kuchayganida Boqijon Ubaydullayev ularga qarshi tizimning oldingi safida turdi. U har bir topshiriqni ortga qaytmasdan, qo'rqmasdan va qat'iyatlik bilan bajardi. Uning kuchi faqat qonun emas, balki vatan va xalq oldidagi cheksiz sadoqatida edi. Ammo aynan shu qat'iyat va jur'at tufayli u terror yo'lini tanlagan ekstremistik guruhlarning ko'ziga tikan bo'ldi. 1997-yil 2-dekabr kuni ularning yovuz qo'llari Boqijon Ubaydullayevni o'z xonadonida hayotdan ayirdi. Bu o'lim oddiy jinoyat emas, balki vatanning sodiq farzandiga qarshi qilingan xiyonat, terrorchi kuchlarning qasoskorona zarbasi edi. Boqijon Ubaydullayevning hayoti va o'limi bu sadoqat va mardlikning ramzi. U 20 yildan ortiq vaqt davomida qonun, tartib va xalq uchun xizmat qildi. Yo'llarda tartib o'rnatishda yuzlab huquqbuzarliklarni to'xtatdi. Jinoyatchilikka qarshi kurashda tizimning qo'rqmas zobiti bo'ldi. Eng muhimi, diniy ekstremizmning zaharli ildizlariga qarshi murosasiz chiqdi. Uning o'limi kuch ishlatar tizim uchun og'ir yo'qotish bo'lsa-da, nomi va merosi xalq xotirasida mangu yashaydi. Hozirgi kunda Ubaydullayevlar oilasi Ergashevlar oilasiga o'zgartirilgan.